Qizlar, bizada endilikda yengillik, mana Bakeryda mana bunaqa клубничный setlarimiz chiqdi. Клубника в шоколаде. Bu 12 taligi, qizlar, 140 000 narxi. 12 taligini mana shunaqa olsanglar, mana shunaqa tayyor olsanglar. Bunisi to'qqiztaligi, 110 000 narxi. Заказ berib yeb ko'ringlar, вообще mazasi zo'r. И nimani aytaman sizlarga, qaranglar, клубника larimiz отборный, katta katta, ko'ryapsizlarmi? Katta katta клубника lardan qilinadi. Mana to'rtta qo'lim почти turibdi. Mana bemalol заказ berib yeb ko'ringlar. Bugundan наличие da chiqdi. To'qqiztalik 110 000 so'm narxi, 12taligi 140 000 so'm. Donalab olaman desanglar, 12 000dan donasi. Клубника ni donasi 12 000dan bo'ladi, mana. Malina ham, черника ham bo'ladi. Да, голубика, shunaqalar ham qilib berishadi, malinalar ham. Ular ham shu puli aytiladi qanchaligi, shokoladda qilib berishadi unaqalarni ham. Заказ berib yeb ko'ring.